الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله سبحانه وتعالى بأداد مختولار حمد وصنع الله بسن پیغمبر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم صلوات سلام الله بسن. أولا بار من أبو سوزني باشلاش لدن aldın bizi mana şu gün geçe salamat kıyan akıl idrak bergen dinçlik amallik sağlık salamatlik iman etikad din bergen Allah Taala'ga qancha maqtov qancha hamd usana aytsak bo'ladi. Undan tashqari ya'ni har bir inson berilayotgan ne'matlarga shukr qilishlik kerak. Masalan, bu yerda ozgina bizning dinimizda dam olishlik, ba'zi bir joylarni ziyorat qilishlik, ba'zan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda hadisda kelganday sa'atun va sa'a degan. Ba'zan ibodat qilamiz, ba'zan esa inson dam oladi. Masalan, kunga e'tibor beradigan bo'lsangiz, ba'zan kunduzi ishlaysiz va qolgan qismida nima qiladi inson? Dam oladi. Hayot shunday narsalardan iborat. Dam olishlik, xursandchilik, ba'zi paytda g'am tashvish bo'lib qoladi, lekin doimo g'am tashvishda o'tmaydi. Yoki doimo nimada xursandchilikda o'tib ketmaydi. Birinchi mana bu yerga kelganimizdan Alloh taologa shukr aytib, hamdusano aytishimiz kerak. Keyin men bu yerga kelganimizdan keyin aytib bermoqchi bo'lgan masala aytilib berilmoqchi bo'layotgan oyat yoki hadislar ayni shu o'tirishimizga muvofiq bo'lsa degan maqsad bo'ldi. Ayni mana o'tirishligimizga nima muvofiq bo'lsa. Qur'oni Karimda bilamiz Alloh taolo har bir narsani yoki sarohatan yoki dalolatan ochiqdan ochiq yoki dalolat ila nima qilgan bayon qilib bizga tushuntirib bergan. Ana o ayetlerini biri Allah Teala aytibdiki Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve naza'na ma fi sudurihim min ghillin ihvanan ala sururin mutaqabilin degan ayet var. Cennetke kirgen peyitlerde mumun musulman insanlar cennetke kirgen peyitlerde hudiki deyipti ular cennetke kirip getiyetken peyiti de masalan supermarketten bir nesene aletseniz haligin narhını bir kompyuterga yaqinlashtirsangiz, ovoz chiqadi-da, uni narxini ko'rsatib beradi. Yoki rengenga tushgan odam, uni ichida nima qayeri singanligini nima qilib beradi, bayon qilib beradi. Jannat ahlini Alloh taolo va naza'na ma fi sudurihim min ghil deyapti. Ularni qalblarini ichidagi bir-birlarini ko'ra olmaslik degan narsasini biz sug'urib olib qo'ydik deyapti. Oyat tushunarlimi? Yani bo'ladi-yu dunyoda masalan kimdir ko'ra olmay qoladi, hasad bo'ladi, yomon ko'radi, suhbatlashgisi kelmaydi, ba'zi shunday bo'ladi hayotda. Alloh taolo jannatga kirishligidan avval ularni qalblaridagi g'illu g'ash deyiladi. G'illu g'ashlarini va naza'na degani xuddiki ilon po'stini tashasa to'liq bir qavat terisi yo'q bo'ladi. Ilon po'stidan to'liq ajraydi. Shuni naz'un intiza'un deyiladi. Intiza degan to'liq bir narsadan ikkinchi narsa nima bo'lishligi? Ajrab chiqishligi. Alloh taolo Qur'oni Karimda biz ularni qalblaridagi ko'ra olmasligini qalbini ichidan olib tashladik deyapti. Masalan, ba'zi bir insonni ko'zi ko'rishligi mumkin, ba'zi bir insonni ko'zi ko'rmasligi mumkin. Masalan, bir ona bording, uni farzandi bor. Onani ko'zi ko'r. Farzandini yaxshi ko'radim, yomon ko'radim? Ha? Yaxshi ko'radim. Ko'rmayapti-yu bolasini. Lekin qalbdan nima qiladi uni? Yaxshi ko'radi. Lekin yana bir inson bor, ko'zi ochiq, ammo yomon ko'rgan insoni bor. Uni ko'zi ochiq bo'lsa ham, ko'rib tursa ham nima qiladi baribir? Yomon ko'radi. Shuni aytayapti Alloh subhanahu va taolo va naza'na ma fi sudurihim min ghillin ularni qalblarini ichidagi ko'ra olmaslik degan narsani qachon jannatga kirishlikdan oldin biz qalblardan olib qo'ydik deyapti. Demak, bizda bir jannat haqida tasavvur kelish kerak qalbimizga. Jannatni ichida ikkita bir-biriga teskari odam yo'q ekan. Ko'p emas, dunyoda tiqilib yotibdi. Jannatni ichida ikkita bir-biriga teskari bo'lgan odam yo'q ekan. Ikkita ko'p emas. Nima sababdan? Bitta ham yo'q. Nima sababdan? Va naza'na ma fi sudurihim min ghil. Ularni qalblarini ichidagi nimalar nima qildik deyapti? Ularni qalblarini ichidagi ko'ra olmaslik bo'lgan degan narsa nima qilib qo'ydi deyapti Alloh taolo? Olib qo'ydik. So'ngra
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا. Ana endi ular nima bo'lishdi? Aka uka bo'lib qoldi. Endi ular nima bo'ldi? Aka uka bo'lib qoldi. Ikhvanam degani nima degani? Birodar, aka, uka degani. Demak, jannatda ko'rolmaslik degan narsa bizning qalbimizdan nima qilinadigan? Olinadi, chiqariladi, yo'q qilinadi. So'ngra nima bo'ladi ular? Aka uka bo'ladi. So'ngra deyapti. Oyatda tartib keladi, mana plempayani bossangiz, 1-chi, 2-chi, 3-chi bosqichlarni, tepkichlarni bosib chiqib ketasiz. So'ngra ala sururin mutaqobilin degan Alloh taolo. O'sha jannat ahli, jannatda o'tirgan insonlar nimada o'tiradi deyapti? So'rilarda. Qanday qilib o'tiradi? Bir-birlariga teskarimi yoki bir-birlariga qarabmi? Bir-biriga qarang. Alloh taolo aytibdiki, "Va nazana ma fi sudurihim min ghil." Ularni qalbidagi ko'rolmaslik degan narsani birinchi olib tashladik. Ikhvanan, so'ngra ular nima bo'lishdi? Aka uka birodar do'st bo'lib qoldi. Hammasi jannatda dushman bo'lmaydi. Hammasi bir-biriga nima bo'lib qoladi? Do'st bo'lib qoladi. So'ngra deyapti Alloh taolo. Ala sururin mutaqabilin. So'rilarda sururun degani sarir degan so'zni jami. Sarir bitta so'ri degan. Sururun degani ko'p nimalar degani? So'rilar deyapti. Demak, jannatda bir dona emas, balki nimalar ko'p ekan? So'rilar ko'p ekan. So'ri degani oldin podshohlar kursi degan narsani bilmagan. Oldin podshoh so'rida o'tirgan. Birinchisi. Ikkinchisi oldin mana bu so'ri yotishlik uchun qilinmagan. Podshohning kuch-quvvatini ko'rsatishlik maqsadida u o'tirish uchun qilingan xolos. Ya'ni bir inson o'tiradi, ana u joyini so'ri degan. Hozir masalan, so'ri desa yotadigan, dam oladigan joyni ham tushunib qolishingiz mumkin. Ikkinchi ma'nosi surur degani sarir yoki surur degani insonni ichidagi xursandchilik deydi. Demak, bir-biriga yaqin ekan. As-surur fi sarir degan so'z chiqadi. So'rini ustida nima bo'lishlik? Xursand bo'lishlik. So'rini ustida nima bo'lishligi? Xursand bo'lishlik. Qarang, endi Alloh taolo aytayapti, "Ala sururin mutaqabilin." Jannat ahlini biz tasavvur qilishligimiz kerakda, yonimizdagi bir tasavvurimizga bir keltirishligimiz kerak. Alloh taolo aytayapti, ala sururin mutaqabilin. Agar sizlar jannat ahli haqida bilmoqchi bo'lsanglar, jannat ahli haqida bilmoqchi bo'lsanglar, ala sururin mutaqabilin. Ularning sifatlaridan biri so'rlardan nima qilishadigan? Nafaqat o'tiradi. O'tirishadi, to'g'ri. Qanday qilib o'tiradi? Bir-bir mutaqabil degani jannat ahli so'rlarda bir-birlarga nima qilib o'tiradi deyapti. Mutaqabilin. Ana u yerda ularda nima bo'ladi keyin? Xursandchilik paydo bo'ladi. Yoki boshqa oyat, mana bu ovoz yoki eshitilyapti yoki eshitilmayapti bilmayman. Bu bizning ortimizda nima bor? Bir daryo bor. Alloh taolo nima deyapti Qur'oni Karimda? Tajri min tahtiha al-anhar. Ostlaridan nima oqib turadi? Anhorlar oqib turadi. Hozir masalan so'rang shu yerda o'tirgan insonlardan. Hozir masalan bu yerda xursand bo'lib o'tiribsizmi yoki majburligingizdan o'tiribsizmi? Xafa bo'lyapsizmi? Qiynalyapsizmi deb so'rasangiz, hamma odam nima deydi? Nima deysizlar? Xafa bo'lib o'tiribsizlarmi shu so'ri tezroq yo'q bo'lib ketsak deb yoki xursandchilikmi? Nafaqat xursandchilik. Biz pul sarflab kelmadikmi shu yerga? Masalan 50 kilometrdir, 30 kilometrdir, o'sha joydan shu so'rida o'tiramiz deb nima qildik? Keldik. Yana bu so'rni orqasiga tajri min tahtiha al-anhar ortidan anhorlar yoki daryolar oqib turadi desa, endi bizda savol tug'ilishi mumkin. Bu Alloh taolo bu yerda hozir biz dunyodagisini aytyapsiz. Oxiratdagisi ham shundaymi degan savol chiqadi. Oxiratdagisi ham nima? Xuddi shundaymi degan nima chiqadi? Savol chiqadi. Yo'q, bunday emas. Oxiratdagisi bundan afzal. Bundan zo'r. Alloh taolo Qur'oni Karimda va inaban dedi. Masalan, uzum dedi. Dunyoda ham uzum bor. Va rumman degan oyat bor. Rumman degan anor bor. Dunyodagi utu bihi mutashabiha degan uni misoli bor. Ismi bor xolos. Masalan, dunyoda mana bu so'rida o'tirib xursand bo'lyapmizmi? Oxiratda bunday so'rlar bundan ko'ra go'zal, bundan chiroyli, bundan afzal bo'ladi. Xursandchilik ham bundan nima bo'ladi? Katta bo'ladi. Xursandchilik ham bundan nima bo'ladi? Katta bo'ladi. Shuning uchun ana Alloh subhanahu va taolo ala sururin mutaqabilin degan. Shunday jannat ahlini so'rasangiz, agar deyapti, ular
so'rlarda nima qilishadi? Bir-birlariga qarab xursand bo'lib o'tirishadi deb. Dunyoda qancha mazza qilasiz? Dunyoda ana so'rida o'tirib nima qilasiz? Qancha mazza qilasiz? Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni ham mana shu yerda jamlagani kabi dunyodagi bir so'rusda jamlagani kabi oxiratda ham o'zini jannatda nafaqat bizni bu ko'rib turgan insonlarni ham hammasini Alloh subhanahu va taolo o'zini jannatida chegarasi yo'q bo'lgan jannatda hammamiz Alloh subhanahu va taolo o'zi jamlasin. Alloh subhanahu va taolo hisoblarimiz yengil qilsin. Doimo shunday xursandchilikda ibodatda jamlanib yuradigan insonlar qatorida qilsin. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Alloh subhanahu va taologa beadad maqtovlar, hamdu sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat salomlar bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizni mana shu joyda jamlagani kabi jannatda ham jamlanib, shunday suhbatlashib ala sururin mutaqabilin bir-birlari bilan samimiy suhbatda o'tiradigan insonlarni qatorida qilsin. Biz kecha kuni 1-2 kun oldin ala sururin mutaqabilin degan Alloh subhanahu va taoloni ular jannatdagi so'rilarda bir-birlariga qarab suhbatlashib o'tirishadi degan bir Alloh taoloni jannatga kirgan o'zini suyukli mo'min musulmon bandalarini qanday qilib yashashligi, qanday qilib u joyda rohatlanishligi haqida nima qildik? Bayon qildik. Qoida bilan boshlaydigan bo'lsak, agar dunyoda to'liq rohat yo'q va dunyoda to'liq nima yo'q? Azob yo'q. Dunyoda to'liq rohat yo'q degani dunyoda qaysi joyga borib o'tirmang, dam olmang, uzoqlarga bormang, qancha pul sarflamang, qancha vaqt, qancha u yerga narsalarni sarflamang, baribir dunyoda nima yo'q ekan? To'liq rohat yo'q. Bu Alloh subhanahu va taoloning sunnati. Alloh taolo Alloh taolo mana shu narsani nima qilgan ekan? Iroda qilgan va dunyoda to'liq azob yo'q ekan. Inson dunyodan o'tib ketib qoladi, o'ta qattiq og'ir qiyinchilik holatga tushsa, aytaylik, mashinasida avariya bo'lsa, yo bir ayol kishi tug'ruqxonada farzand tug'ayotgan bo'lsa, yoki bir inson ustidan o't ketib yonib ketgan bo'lsa, Alloh taolo saqlasin hammamizni. To'liq azob yo'q ekan. Nima uchun? Ulamolarimizni so'zlari bor. Biz masalan o'zimiz so'zimizni aytib ketsak, u uncha to'g'ri bo'lmaydi. Ulamolarimiz so'ziga nima qilamiz? Darrov murojaat qilamiz. Inson jannat degan narsaga talpinishi uchun, harakat qilishi uchun shunday Alloh taolo qimmat narsani narigi dunyoga nima qilib qo'ygan ekan? Qo'yib qo'ygan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kunlarni birida hadisda aytiladi. Bir inson kelib so'raydi-da, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'raydi. Ey Alloh taoloning elchisi, jannatda ham bir ekin-tikin agarot qilsak bo'ladimi, deyapti. Ammo qarasangiz endi jannatda ham ekin eksak bo'ladimi, deyapti. Shu dunyodagisi yetmaganda bechoraga endi eka urish kerak yoki orzu yoki endi shuni savoli shunday bo'lib qoldi. Shu o'rinda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam tabassum qiladi. Jannatda ekin ekmoqchi bo'lsang deydi. O'sha zahoti, o'sha soniya, o'sha vaqtni o'zida ekin o'sib chiqar ekan ko'zingizning yonida. Shu soniyani o'zida meva berar ekan. Mevasini ko'pligi, hosilini ko'pligi tog'larga o'xshab ketadi deydi. Shu o'rinda yana bir sahoba aytdiki, "Ya Rasululloh, bu dedi savol bergan kishi bu madinalik shekillik dedi. Ansoriylardan bo'lsa kerak. Nima sababdan? Ansoriylar nima bo'lgan? Dehqon bo'lishgan. Dehqon degan so'zni ham tarjimasini aytib o'tib ketaylik-a shu o'rinda. Dehqon arabcha so'z emas. Bizning tildagi ham so'z emas. Kim biladi dehqon nima degani? Hammamiz ham dehqonmiz, to'g'rimi? Dehqon degan so'zni bilasizlarmi? Nima degani? Dehqon degani tarix, bu forscha so'z ekan. Sayyidul qavm degan ekan. O'sha qavmni sayyidi degan ekan. Bizda sayyidlar ko'p, ha? Gospodin Narodov degan ekan.
O'sha yerdagi xalqlarning kattasi deb. Biz o'tgan darsda aytdik-ku, so'rida oldin podsholar o'tirgan deb. Mana hozir hamma odamlarning uyida so'ri bor. Hammani uyida deyarli. Dehqon degani ham katta inson degan ekan. Bu kishi aytayapti, ansoriy bo'lsa kerak, bu dehqon bo'lsa kerak. Biz jannatga kirsak dedi. Biz jannatga kiradigan bo'lsak, nima qilamiz dedi? Men savdo sotiqman shug'ullanaman dedi. Bular dehqonchilikni qilib yuraversin. Men jannatga kirsam savdo sotiq bilan shug'ullanaman. Shu o'rinda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam fiha ay fil janna. Ya'ni degani ana u joyda jannatda ma la aynun ra'at. Insonni ko'zi ko'rmagan narsalar bor ekan. Dunyoda ba'zi bir narsani ko'rib biz xursand bo'lib ketyapmiz. Jannatda insonni ko'zi ko'rmagan narsalar bor ekan. Va la udhunun samiat. Insonni quloqlari umuman eshitmagan narsa bor ekan. Siz hozir hayotda ba'zi bir narsalarni ko'rmadik, lekin eshitganmisiz. To'g'rimi? Ba'zi bir narsalarni ko'rmaganmiz, to'g'ri. Va juda go'zal joylar bor ekan, ana unda ekan, mana unda ekan deb eshitgansiz. Lekin ana u narsani ko'rmagansiz. Shuni davomini aytayapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Fiha jannatda ma la aynun ra'at. Insonni ko'zi ko'rmagan. Va la udhunun samiat. Quloqi ham eshitmagan. Eshitmagan bo'lsak, ba'zan tasavvur qilib ko'rganmiz-da o'zimizcha. Shuni aytayapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptilar. Hatto insonning qalbi tasavvuriga kelmagan narsalar bor deyapti. Insonning qalbiga tasavvuriga kelmagan narsalar bor deyapti. Boshqa hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar. Ala inna silatallohil g'oliya, ala inna silatallohi al-janna. Alloh taoloning matosi, Alloh taoloning bandalarga va'da qilgan narsasi qanday dedi? Juda ham qimmat. Va Alloh taoloning bandalarga va'da qilgan narsasi nima dedi? Jannat. Jannat degan so'zning ma'nosi. Jannat degani jinnatun yoki jinnun degan so'zdan olingan. Jin degani ko'zi ko'rinmaydigan degan. Masalan, hozir hayotda ham jinlarni insonlar nima qilmaydi? Ko'rmaydi. Yashiringan degan. Ikkinchi ma'nosi bog' degani. Endi inson tabiatini qarangda, yashirin turgan narsani yaxshi ko'radi inson doim. Endi ochiq turgan narsalarni ko'radi-da, biror joyga uyning ichiga hamma narsani ochib turib, to'r burchak bir karobkami, qutimi qilib, ichiga bir narsa solib qo'ydim, bu yashirin, buni ko'rsatmayman desangiz, uydagi gilam, palos, to'shakka biroq qaramaydi. Shu karobkaning ichiga, qutichani ichiga qarab o'tiraverdi, nima bor ekan bunda deydi-da. Balkim unda bitta yong'oq bordir, balkim tilla uzuk bordir, nimaligini bilmaydi, shuni ichiga nima qiladi? Qiziqadi. Jannatun degani ko'zga ko'rinmaydigan yoki jannatun deganda ma'nosi nima ekan? Bog' jannatni devori. Jannatda devori bor. Devorida zo'r narsa bor. Kim aytib beradi endi uni? Jannatni devori to'sib turadi. Tashqaridan kelayotgan narsani to'sib turadi. Eng kerakli narsa shu hamma shundan qutulishdi paytida mana bu dunyoda. Shu narsa jannatda yo'q. Wala khawfun alayhim wala hum yahzanun deyapti. Ala inna awliya Allohi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Jannatni devorlaridan g'am, tashvish degan narsa kira olmaydi ekan. Uni eng muhim narsalardan biri. Jannatda biroq-birodan qarz bo'lib qolmaydi-da. Qanday qilib endi qanday qilib men qarzimni to'lasamkin degan o'y fikr bo'lmaydi. Jannatda biror inson kasal bo'lib qolmaydi. Kasal ko'rgan borsangiz savob ham yo'q, kasal ko'rgan boray desangiz kasalda o'zi yo'q. Hamma sopasoq odamlar. Jannatda er-xotin urushmaydi masalan. Hozir g'am tashvishdi 57.8% deylik masalan. Nimadan chiqyapti? Er-xotin urushgandan keyin qaynota, keyin quda, keyin qo'shni, keyin unday shu urushdan chiqadi. Jannatda er-xotin urushmaydi. Agar u yerda ayollari ko'p bo'lsa ham, huriylar bo'lsa ham nima qilmar ekan? Urushmasdan, talashmasdan chiroyli hayot kechiriladi. Ya'ni jannatni devorlaridan nima kirmaydi deyapti? G'am, tashvish kirmaydi. Jannatda yoz bo'lib ketmar ekan. Mana hozir aytishyapti, biz bu yerda o'tiribmiz, narigi uylarimizda kelgan taraflarimizda 46-45 daraja gradusda issiq bo'layotgan desa odamlar qo'rqib ketyapti. Jannatda yoz bo'lmaydi. Jannatda qish bo'lmaydi. Chunki jannatda nima bo'lmaydi? Quyosh bo'lmaydi jannatda. Jannatda quyosh bo'lmaydi.
Qanday qilib yoriq turadi unda? Hozir quyosh nargi betga biz yerimiz aylanib, bu betga o'tib qolsa qorong'i tushib qolyapti, quyosh yo'q bo'lib qolmayapti, nargi betga o'tib qolyapti xolos. Endi to'liq yo'q bo'lib ketadi quyosh. Jannatda yo'q. Nima bilan yoriq turadi? La yarawna fiha shamsan va la zamharir deyapti Alloh taolo. Ular u yerda quyoshni nima qilishmaydi? Ko'rishmaydi. Zamharir qishni ko'rishmaydi deyapti. Quyoshni yorug'ligi yo'q bo'lsa, nimani yorug'ligi bilan turadi? Osmon 7-chi osmondan Alloh taolaning arshidan jannat ahliga nima tushar ekan? Nur tushadi. Ana u nur insonni qaritmaydi. Ana u nur insonni umuman qaritmaydi. Masalan, ba'zi paytda bu quyosh bizni qarib ketishimizga nima bo'ladi? Sababchi bo'ladi. A quyosh yo'q bo'lsa kasal bo'lishingizga ham sababchi bo'ladi. Jannatda sovqatib qolmaymiz ekan. Jannatda endi biroq ko'mir istab yurmaydi-da jannatda kishi yaqinlashib qolyapti. Shunga bir ko'mir olib qo'yishim kerak. Nasiyaga iloji bo'lsa degan so'zi yo'q jannatda. Yoki uni teskarisi konditsioner olib qo'yish kerak, yoz kelyapti degan nima ham yo'q ekan. So'z yo'q. La yarawna fiha shamsan va la zamharira deyapti Alloh taolo. Ular u yerda quyosh ham ko'rishmaydi, zamharir ham ko'rishmaydi. Ya'ni issiqlik ham yo'q, sovuqlik ham yo'q. Jannat ahli. Necha yoshda bo'ladi jannat ahli? 33 yoshda bo'lar ekan. 33 yosh degan eng insonni barkamol, baquvvat, yosh hammas, qari hammas, hamma holatini eng mukammal vaqti 33 yosh bo'lar ekan. Keyin ular suhbatlashib o'tirishar ekan. Agar otasi, o'g'li, opa dadasi katta 3 ta avlod kirdi deng, masalan, jannatga kirib qolsa, uchalasi ham necha yoshda bo'ladi? 33 yoshda. Uchalasi ham 33 ga kirib bir-birlari bilan gaplashib o'tiraveradi. Dada yaxshimisiz desa, dadasi ham 33 yoshda. O'g'lim sen ham kattayib qolibsan deyapti, o'g'li ham 33 yoshda. Opa dadasi keladi bu yerdan, u ham necha yoshda? 33 yoshda. Hammasini opa dadasi Odam alayhissalom ham necha yoshda bo'ladi? 33 yoshda dunyodan eng oxir o'tib ketgan odam ham necha yoshda bo'lar ekan? 33 yoshda bo'ladi. Bu jannat haqida gaplashib o'tirsangiz, haligi bir maqol esimizga tushib ketadi-da, olma pish, og'zimga tush deb. Yozda salqin yerda o'tirib, qishda pechkan tagida o'tirib jannatga kirib ketilmaydi lekin. Jannatga insonni kirishligiga eng ko'p yordam beradigan ba'zi bir narsalar bor. Ana u narsalarning birinchisi Alloh taolaning zikri. Alloh taolaning zikridan uzoq bo'lgan inson jannatga kira olmaydi. Islom arkonlarini shahodatdan keyingi eng keragi bo'lgan namozni o'qimagan inson nima qila olmaydi? Jannatga kira olmaydi. Namozni o'qimagan odam. Ehson, sadaqa, boshqalarga nima? Yaxshilik qilmagan inson ham nima qila olmar ekan? Jannatga kira olmaydi. Hozir masalan biz jannat haqida gapirsak, zo'rda jannatni sifatlarini eshitsangiz, kirib ketgingiz keladi-da, lekin uni bileti bor-da. Jannatni kaliti bor. Jannatni kaliti nima? A? Jannatni kaliti nima? Iymon la ilaha la ilaha illalloh. Lekin u kalit hali mashinangiz kaliti buzilib qolsa, kalitxonaga borsangiz hammasi bir xil kalitlar turadi. Tishlari yo'qda ocha olmaydi. Kalit bor, ocha olmaydi. O'sha tishlari nima bo'ladi? Ochadigan joy nima bo'lar ekan? Namoz bo'ladi. Shuning uchun birodarlar, mana bu dunyoda ibodat qilsak, ertalabdan kechga ibodat qilishga buyurilmadi-ku. Farz arkonlarini, vojiblarni, sunnatlarni qo'limizdan kelgancha va insonlarga yaxshilik qilishligini ayniqsa qalbni pok saqlash kerak. Ayniqsa qalbni musaffo qilib, qalbni saqlaydigan bo'lsa, Alloh taolo jannatga to'g'ri kirgizib yuboraman deyapti. Dalili hozir bizda tarqalgan kasalliklar shuda qalbi musaffo emasda ko'p odamda. Dalilini Alloh taolo yawma la yanfa'u malun va la banun illa man atalloha biqalbin salim deyapti. Sizlarni ustilaringa bir kun keladi, mol mulk ham farzand ham foyda bermar ekan. Illa man atalloha biqalbin salim, qaysi inson salomat qalb bilan, salomat qalb bilan Alloh taolaning huzuriga borsa, ana u inson to'g'ridan-to'g'ri nima qilar ekan? Jannatga kirib ketar ekan. Alloh subhanahu va taolo
hammalarimizga ham salomat qilib bersin. Subhan robbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin. Alhamdulillahi robbil alamin. Alloh taolo jannatdan mahrum qilmasin. Barchalarimiz payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shafoatlariga nasib qilsin. Jannatda ham mana shunday suhbatlashib o'tirishlikni, jannatda ham Alloh subhanahu va taoloning mehmoni bo'lishligimizni hammalarimizga Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.